Xo'p, mana BYD'lar kelishini tomosha qilinglar. Trailerdan tushyapti. BYD avto elektromobillarimiz Toshkent shahriga, Tashkent Motors avtosalonimizga yetib keldi. Ko'rishlaringiz mumkin. Xo'p, elektromobillarimiz mana trailerdan shunagina tushirilyapti. Nasib qilgan ekan sizlarga ko'rsatish. Mana oblashlarimizga BYD. Mana elektromobil. Xo'p, mana bu yon tomonda ko'rishlaringiz mumkin. Bir talay elektromobillar. Xo'p. Bu ham BYD elektromobilimiz. Mana. Xo'p. Mana aziz obunachilar, ko'rishlaringiz mumkin. Mana. Bu degani pashti 6000 dollar sikka e'lon qilingan. Endi birin ketini narxlab nima qilib, xudo xolasa bundan buyog'i har xil mashinalarni olib kiramiz. Bu faqat BYD Son Plus'ga. Shunday. Barchangizga yalangali assalomu alaykum. Sizlar bilan Bek Buxoro kanali admini men O'tkirbek. Aziz obunachilar, Bek Buxoro jamoasi Toshkent shahriga yetib keldi. Sizlarga Toshkent Motors'dan bo'layotgan yangiliklarni ko'rsatish maqsadida elektromobillar, Jack mikroavtobuslar yetib kelgan. Shularni ko'rsatib o'tamiz. Hozirgi videomiz elektromobillar haqida bo'ladi. Elektromobillar ham trailer bilan kelib turibdi. Hozir tushirish jarayonlarini ham ko'rsatib o'tamiz. Ko'rasizlar, ma'qul bo'ladigan bo'lsa, narxlari bilan, qulayliklari bilan, bir zaryad bilan necha kilometr yuradi, shular haqida to'liq bafurja ma'lumot beramiz. Ekrandagi telefon nomerlarga aloqaga chiqsangizlar, biz bera olmagan savollar bo'ladigan bo'lsa, biz bera olmagan javoblar bo'ladigan bo'lsa, o'zingiz telefon qilib ma'lumot olishingiz mumkin. Bizni musofir yurtdan yurib ko'rayotgan aka-ukalarimiz, oltin boshlari zamon bo'lsin. Oila va yaqinlar bag'riga sog'-salomat kelsin. Hammalaringizga nasib ro'zalarni deb qolamiz. O'tkirbek, arzonroq elektromobil bormi? Deganlar bo'ladigan bo'lsa, elektromobillarning arzoni ham bor. Ko'rasizlar, videoni o'tkazmasdan ko'rsangizlar, o'zlaringiz guvohi bo'lasizlar. Qani videoga marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, O'tkirbek, yaxshimisiz? Charchamay rusmingizlaringiz yaxshimi? Ro'zalar bilan aka. Rahmat. Kirib kelayotgan, yaqinlashib kelayotgan Ramazon hayiti bilan tabriklaymiz. Xudo xolasa sizlarni ham, aynan O'tkirbek sizni ham, Bek Buxoro auditoriyasini ham, ya'ni obunachilarni ham xudo xolasa tabriklab o'tamiz. Bizda yangiliklar ko'p. Xabaringiz bormi yo'qmi O'tkirbek? Xabarimiz bor, yangilik bo'libdi. China Motors Toshkent Motors'ga o'zgaribdi. Ya'niki yangi nimasi filiali. Xo'p. Yangilikdan boshlaydigan bo'lsak, necha yildan beri 3 yil, 4 yil mobaynida o'sha China Motors'da faoliyat olib bordik. China Motors katta bir proyekt edi. Proyekt qanday proyekt? O'zbekiston bozorini egallash. Xudo xolasa ma'lum bir miqdorda o'z auditoriyamiz, o'z mijozlarimizga ega bo'ldik. Endi yangilikdan qo'rqmaymiz. Rahbariyat tomonidan aynan Toshkent Motors bo'lib ochilamiz va maqsadimiz yuqori, xudo xolasa Toshkent Motors bilan dunyo bozoriga chiqamiz degan taklif bo'ldi. Qo'rqmasdan baralla alohida bo'lib chiqdikda, xudo xolasa Toshkent Motors bo'lib faoliyatni boshladik. Nimalar bo'ladi aynan Toshkent Motorsda? Birinchidan aytib o'taman. Birinchi navbatda elektromobillar. Xo'p. Benzinlik mashinalar, mikroavtobuslar, yuk mashinalari, xullas barcha turdagi texnikalarni xudo xolasa yetkazib beramiz. O'zimizga kerakli bir tajribani oldik, kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, kamchiliklar ustida ishlayapmiz. Xudo xolasa bundan buyog'i Toshkent Motorsning bitta shiori bor. Aynan qanday shior? Sifat qiymatdan ustun. Bundan buyog'i faqat sifatga e'tibor beramiz, mijozlarni xudo xolasa rozi qilishda davom etamiz. Aka, bu elektromobillarimizni bir ko'rsatib o'tasiz, ma'lumotlarini berib o'tasiz. Bir zaryad bilan necha kilometr yuradi? Qulayliklari qanaqa? Bu mashinalar buziladimi yoki buzilmaydimi? Qishda qanaqa zaryad rasxod bo'ladi? Yozda qanaqangi? Shular haqida bir ma'lumot berib o'tsangiz endi obunachilarimizga. Xo'p, hozir ko'pchilik bizdan so'raydi, aynan Bek Buxoro obunachilari chiqib, bizaga iloj bo'lsa arzon elektromobillar kerak deyishyapti. Endi bitta narsa aytmoqchiman, tavsiya ham bermoqchimiz. Sohada yurganimiz uchun 20 mingdan kam bo'lgan elektromobillarda garantiya degan narsa bo'lmaydi. Batareykasida ham farq qiladi, mashinaning sifatida ham farq qiladi. Endi 20 mingga mashina olgan odam 25 mingga ham, 26 mingga ham oladigan bo'lsa, baribir sifatli narsa olgani ma'qulroq. Hozir men sizga birinchi navbatda ko'rsatib o'tadigan texnikam BYD Y2 degan variantini olib kelganmiz. Ham yonbob, ham sifatli. BYD kompaniyasini endi bilasiz, xudo xolosa. Hali shu paytgacha uyaltirib qo'ygan joyi yo'q. Mashinamiz BYD Y2 hisoblanadi. Mashinalarimiz oddiy emas, aynan sifatli ishlab chiqarilgan.
Görüp durgan maşinangiz bitta zaryadda 400-450 kilometr yürüp beradi. Bemalol salon kısmını ham ko'rsatib o'tsangiz bo'ladi aka. Ko'pchilikka tavsiya qilamiz, aynan BYD oilasiga ishlab chiqarilgan texnikalarni, elektromobillarni olishni. Aynan nima uchun? BYD kompaniyasi o'zi batareyka ishlab chiqaradigan zavod hisoblanadi. Hozirgi kunda Tesla ham aynan BYD kompaniyasidan batareyka olib, Tesla mashinalariga sotib oladi. Eshitdik aka. Shunda Tesla ham BYD'dan batareykani sotib olar ekan deb. Xo'p, bu ko'rib turgan mashinamiz narxi 26500, mashina full komplektatsiya. Xo'p, ikki xil rejimda ishlaydi. Ya'ni ekonom rejim, sport rejimda ishlaydi. Aha. Bir zaryadlar necha kilometr yuradingiz aka? 400, 450, 410 shunaqa yuradi. Endi pastda ko'rsatilgan nomerlarga aloqa chiqsa, menejerlarimiz to'liq ma'lumotlar beradi. Xo'p. Diska 16 tallik. 205 ga 60R 16 razmerdagi Saka diskalar. Mashina ochiqmi? Mashina yopiq ekan. Xo'p, salon qismlarini mana ko'rsatib o'tamiz. Mana qo'ldan kelgancha коричневый nima kojalar bilan obshivat bo'lgan. Mana orqa qismi, orqasi ham nima deydi, bir chiroyli nima elektromobil. Xo'p, mana bu yon tomonda turibdi. Mana bu yon tomonda turibdi. Aka, ana endi to'lov qilsak qancha keladi bu? Necha vaqtga? Necha ish kuniga? Mashinalarimiz tayyor aka. Tayyormi? To'lov qiladilar, olib chiqib ketadi. Elektromobillar tayyor, vaqtga turibdi. To'lov yarim soat ichiga nomiga shu spravka yoziladi. Mahmud aka, bundan boshqa yana elektromobillarimiz bormi? Birin-ketin ko'rsatamiz, keling. Xo'p. Ana. Xo'p, China Motors'da yangilik, China Motors deb aka odam o'rganib qoladi-da, Tashkent Motors. Bundan buyog'i Tashkent Motors. E'tibor bermaysizlar. Xo'p. BYD oilasiga mansub Yuan Plus variantini ham olib kelamiz. Aha. Bu mashinamiz o'z chegarada, xudo xolasa birin-ketin kiryapti. Agar pastda ko'rsatilgan nomerlarga aloqa chiqsa, bemalol to'lov qilsalar, mashinani keltirib beramiz. Aka, bu bir zaryad bilan necha kilometrga yura oladi? Xo'p, 450 kilometr yuradi bu aka. Bir zaryad bilan 450 kilometr yura oladi. Xo'p, mana keyingisi bu BYD Song Plus'mi? Hozir Song Plus'larimizga xabaringiz bor. 45 ming dirham sotganmiz. Aynan hozir aksiya e'lon qilganmiz. Song Plus'larimizda oq, qora, mokri ranglari bor. Tayyor to'lov qiladilar, olib chiqadilar. Narxi skidkalik narxi 38500. Mana. Bu degani почти 6000 dollar skidka e'lon qilingan. Endi birin-ketin narxlab nima qilib, xudo xolasa bundan buyog'i har xil mashinalarni olib kiramiz. Bu faqat BYD Song Plus'ga. Shunday. 6000 dollar skidka. Mana. Yana bitta mashinamiz hamyonbob. Aha. Beijing varianti hisoblanadi. Beijing EU5 bu birinchi pozitsiya. Aha. Xo'p. Bu mashinamiz bitta zaryadda 400 km uradi, narxi 28500. Aha. Xo'p. Bular tayyor naqdga. Tayyor. To'lov qiladilar, olib chiqib ketadilar. Mana. Xo'p, ko'rishlaringiz mumkin. Bu ham birinchi pozitsiya. Shunda. Xuddi shu mashinani ko'pchilik insonlar aytadi bizaga, Malibu'ga bir raqobatlasha oladigan mashina olib kelinglar dedi. Bu Beijing EU7 varianti hisoblanadi. Aha. Full komplektatsiya. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 31000, bitta zaryadda 450 km yurib beradi. Aynan Beijing mashinalarini uyga zaryadga qo'yadigan bo'lsangiz, 6 soat, 7 soatda to'ladi. Bitta zapravkamiz 14 mingdan 20 minggacha rasxod bo'ladi. Aha. Endi aka, 14 mingga siz 400 km yursangiz, 450 km yursangiz qanday bo'ladi? Bepul yurib degani. Xo'p, bu oq shuni oq variant ha, oq. Bu full komplektatsiya, panorama ton. Aha. Koja i 3 xil pozitsiyada haydash mumkin. Eko, norma i sport rejimlarda haydasa bo'ladi. Aha. Xudo xolasa bir yuganda ko'rasiz, haqiqatan ham Malibu'ni shu javobini beradi aka. Malibu'da turgan akalarimiz sekishmasa bo'ldi. Sirrazi. Sotib bundan olishadi ha. Beijing EU5 full komplektatsiyasi. Xo'p. EU5 birinchi pozitsiyamizda lyuk yo'q. Aha. Funksiyalari kamroq. Bu EU5 variantimizda lyuk bor. Aha. Yana salon qismiga keladigan bo'lsak, monitorlari boshqacha. Android bir ko'rsangiz, katta nima qo'yilgan. Oz bilan kalit yo'q aka. Yo'q. Qizi tamojinda bular rastamoshka jarayonida ketyapti, shuning uchun kalitni olib bilmaymiz. Bemalol bir salonni ko'rsating aka. Oq, juda ham chiroyli dizaynda qilingan o'rindiqlar, ko'rib turganingizdek paneli ham juda ham chiroyli qilingan aka. Mana. Sidenlar eko koja. Pastda ko'rsatilgan nomerlarga aloqaga chiqishsa, xudo xolasa
nasip. Malumotlar berib o'tamiz. Ana bu son plaslarimizning qora varianti. Ha, BYD son plus plaslarning qora variantlari. Ko'pchilik Beg Buxoro obunachilari aloqaga chiqishda endi bizning o'zbekchilikda ko'pchilik benzinlik mashinaga o'rganib qolgan aka. Aha. Aynan Toshkent Motors bo'lyapsizlar. Endi biladiganlar ham borda, bizni yaqindan kuzatib borib, sizni ham obunachilaringiz bor. Bizaga benzinlik mashina kerak deganlar uchun aynan Toshkent Motors'dan yangilik. Xo'p. Xudo xolasa yaqin orada Xitoyning mashhur kompaniyasi, ya'ni Jetta bilan hamkorlikni yo'lga qo'yyapmiz. Aynan Xudo xolasa Toshkent Motors'ni o'zini komplektatsiyasini olib kiramiz. Aha. Ana ko'rsatib o'tdik. Hozir bu bizaniki emas, lekin zakaz asosida Xudo xolasa uzoqi bir oylarda mashinalarimiz kirib qoladi. Nasib. Agar kimgadir kerak bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqishsa, Xudo xolasa narxlarini berib, xuddi mana shunday chiroyli qilib beramiz. Ha, Jetta'ning X70 varianti bor, X90, X95, keyin yangi varianti, xudo xolasa, hamma variantdan qilib beramiz. Nasib, xudo xolasa. Kimga agar ma'qul bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Mana biz hozir skladga biza ko'rishlaringiz mumkin. Bir talay elektromobillar yetib kelgan. Ana aka, uni yoritish maqsadida. Ana bu yerda ko'rsatib o'tsangiz ham bo'ladi. Jetta'ning. Aha. Ko'ryapsiz, xudo xolasa. Ko'pchilikni ishonchini oqladi, ko'pchilik talab qilyapti. Xudo xolasa Jetta mashinalari ham olib kiramiz akajon. Nasib, nasib. Mana aziz obunachilar. Xo'p. Kanal obunachilariga bir nimamiz bor. Shuncha paytdan beri ham Sol China Motors kompaniyasida ishladik. Bizni qo'llab-quvvatlashdi. Aynan O'tkirbek akamiz ham obunachilari ham bizni qo'llab-quvvatlashdi. Eng ko'p menga telefon bo'ladigan aynan Beg Buxoro kanalidan. Aha. Xo'p, hozir yaqin orada Toshkent Motors bo'ldik. Endi bundan buyog'i sizni qo'llab-quvvatlashingiz biz uchun juda ham muhim. Agar qayerdadir bizga kamchiliklarga yo'l qo'yayotgan bo'lsak, kimnidir ishonchini oqlamagan bo'lsak, kimlarnidir xafa qilgan bo'lsak, aynan uzr. I bizni qo'llab-quvvatlaysiz degan umiddaman. Agar Toshkent Motors'dan nimalar yangiliklar qilishimizni xohlasangiz, iloji bo'lsa pastda kommentariyga fikringizni qoldiring. Bitta-bitta kommentariyalarni o'qib chiqamiz. Va xudo xolasa sizni qo'llab-quvvatlashingizga ishonamiz aka. Nasib. Mamadagi mana shu salonni bir ko'rib o'tamizmi? Mayli, bemalol. Mana shu elektromobilni o'zingiz ko'rsatasiz-da aka. Salon qismini bir ko'rsatib o'tamiz. Ochinglar. Xo'p. Mana. Kelin qanaqay? Mamadagi kelin qamunay? Mana avtomashinamizning salon qismlari. Multirol qo'yilgan, chiroyli dizaynda koja qilingan, nimalari o'rindiqlarimiz ham chiroyli koja, eko kojadan qilingan. Android monitor. 3 xil rejimda ishlaydi mashinamiz, 2 xil rejimda ekan, eko sport rejimlarida ishlaydi. Salonligi vabshe. Komfort, komfort, chiroyli, nima deydi, nejni ishlab chiqarilgan. Agar aka mashina oladigan bo'lsam, arzonroq variant, men xuddi shundan olaman. Sabab nima? Aynan BYD'ga tegishli bo'lgani uchun. Zaryad jihatidan shu muammo. Biz o'zimiz 2 yil garantiya beramiz, lekin zavodning o'zining garantiyasi bor, ular 8 yilgacha garantiya beradi. Zavod 8 yilgacha garantiya beradi. Bilmaydi shu elektromobilimizga. Mana salonlari. Aka, bu bir zaryadlar necha kilometr yuradi dedingiz? 400 450. 400 450. Xo'p, narxi necha pul dedingiz? 26500. To'lov qilsalar hozir 4 ta mashina kirgan, adashmasam 2 tasi bo'sh. 2 tasi tayyor. Shunday. Zo'r ekan lekin. Nima deydi? Tagi balan, o'nqir-cho'nqir yo'llarga tagi tegib qolmaydi. Xo'p. Mashina qulayligi zo'r. Bir zaryad bilan 400-450 km yuradi deb aytdilar. Xo'p, mana Mahmud aka, xudo xolasa niyat qilganmiz, shu ishlarimiz yurishib ketsa bir O'tkirbekdan birorta elektromobil podarga qilamiz. Nasib, nasib, nasib. Nasib. Farishtalar omin desin. Xudo xolasa aka, xalq xizmati akamizga. Xudo xolasa. Nasib bo'lsa. Endi qiynalib ketmaysiz-da aka, borib kelishda Buxoroga. Taksi, avtobus, poyezd, ha? O'zimiz elektromobil bo'ladi. Ungacha nasibda zaryad beradi, zaryadlaydigan nimalar ham, shaxoblar ham, shaxobchalar ham ko'payib qoladi. Aka, o'z ko'payib ketgan. Trassada hamma joyda bor. Samarqandga bor, Buxoroda bor, Samarqandda bor, Navoiyda ham bor. Xullas, Jizzax, Sirdaryo, qayerga borsangiz hozir bor. Elektromobilni zaryadlovchi shaxobchalar bor. Dunyo statistikasi bo'yicha 2026 yilga kelib O'zbekiston bozorini i dunyo bozorini adashmasam 70% deb o'qidim. 70% ni elektromobillar egallaydi. Mana. Har narsani boshi bo'lgandek, oxiri ham bor. Bizning videomizni ham oxirlab qolmoqda. Videomizga xato kamchiliklar bo'ladigan bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Beayb parvardigor.
Ekrandaki telefon numaralarla aloqa açsangizlar, özlerinizi kızıktırgan savollarınızı bölüşü mümkün. Biz bir olmagan savolla, biz bir olmagan cevabla bölüşü mümkün. Özlerinizi kızıktırgan savol ve cevablarga cevap topuşlarınız mümkün. Bağımdaki Bek Buxoro kanalına obunatçılarına tilaklarız. Bek Buxoro obunatçılara doyum. Biz onu kollab kuvvetlaydı. Biz onu kollab kuvvetlaştığını doyum iskılıp duramız. Kuda olasa sizler koklaydıgan, sizlerge bir manfaatımız deyken teknikalarını olup kuruluşta devam etmemiz. Eğer kana kadar fikirle böse, bize tomundan yok oluyordukken kamçilikle böse, hemen ol komentarda fikirlerinizi koldursayız bile de. Fakat ilacı böse sökmezsin. Ha, negatif, negatif. Mayla, mayla. Sağ olun, salamat olun. Çarşamayla.